Man shu umidli sizga singlim berganmidim. Akajon bering, shu singlingizni baxtli qilaman, ko'zdan bir tomchi yosh oqizmayman deb yalinib kelmaganmiding oldimga? Nima, singlimni sanga xo'rlash uchun berganmiding bizni? San kimsan o'zi? Nima, uylarni tashlab ketaveraman, qo'lidan hech balo kelmaydi deb o'ylayapsanmi? Shahar bedarvozami sanga? Man shunaqa qilaman. Siz ayolingiz oldingizga kelib, "Men sizni oyingiz bilan yashagim kelmayapti, mani alohida olib chiqib ketgan yoqmayapti, umuman xizmatlarimni qilgim kelmayapti" desa, nima qilardingiz? Sizni singlingiz xuddi shunaqa shart qo'ydi menga. U xohlagan ishni qilib berdim. Onam bechora mani, "Bolam, sani tinchliging buzilmasin, oilang muhim menga, oilangni asragin" deb turib, o'tirgan uyimizdan alohida chiqazdilar. Men ahmoqman, sizni singlingizni gapiga kirib turib onamni tashlab ketgan. Chiqqandan keyin ham qancha fitnalar qilib tashladi singlingiz. Singlingiz o'zini hayotini o'zi bulg'ab tashladi. O'sha gap, ayolingiz oldingizga kelib turib, yo meni tanlagan, yoki ani onangni tanlagan desa, nima qilardingiz? Singlim gapirgan gaplar noto'g'ri. Men ham onamni tanlagan bo'lardim. To'g'ri ish qilgansiz. Javobingni beraman debsiz. Nima qarorga keldingiz? Javobingni beraman dedimmi, javobini beraman. Narsalaringni yig'ishtir. Nega? Nega? Eringiz javobingizni beraverdi. Sandagi fitnachi, noshukur ayollarni deb qancha oila barbod bo'lib ketyapti. Yo'q, o'ylamadingmi? Sen ham ertaga bu dunyo qaytar dunyo, ertaga o'zimga qaytadi. Sen ham ertaga qaynona bo'lasan, kelinlaring shunaqa qilsa nima qilasan? Bo'ldi, narsalaringni yig'ishtir. O'zing pishirgan osh. Aylanib ham, o'rgilib ham o'zing yeysan. Butun umr bizaga boqmanda bo'lib yashaysan. Ikki keyingi oyog'i bo'lib turib, butun umr kelinlaringga xizmat qilasan endi. Ularni qosh qovog'iga qarab chidab yashaysan. Mahallada gap so'zday chidaysan. Eridan ajrashib kelgan, yaxshi olmasdi bu deb hamma gapiradi endi. Bizani yuzimizdan yerga qaratding san qiz. O'lganing yaxshi sani. Ana shunaqa gulday oilangni barbod qilib. Ahmoq. Bor narsalaringni yig'ishtir. Men ko'chada bo'laman.